Assalomu alaykum aka. O'zbekistonga tez qayt. Onangni mazasi yo'q. Ha? Ey xudo, ishqilib yetib boraydi. Nima qilsam ham bugungi bilet ololmadim. Ertaga yetib boraman. Onam yaxshimi? Ertaga doktorlarning aytishicha, onang ertalabgacha yetib bormas ekan. O'zimiz amallaymiz. Nasib qilmabdi bolam. Do'stimga berib qo'ydik. To'g'ri uchuninglar O'zbekistonga olib ketishim kerak. Olib ketishimga pul kerak. Ha. Yo'q, hujjatlari hali joyida emas. Xarajatlari uchun pul kerak. Bu kimdan olib bo'lsa ham jo'natinglar. Men borgandan keyin o'zim berib olaman. Doktorlarning aytishicha, onang ertalabgacha yetib bormas ekan. Nasib qilmabdi bolam. Labiyada. O'g'lim. Onang o'ziga keldi. Xush ko'ribdi. Shuda jarlikka ketayotgan ekan. Xo'p. Yo'lini bir yigit to'sib olib, siz o'g'lingizni oldiga boring debdi. Onang o'ziga keldi. Do'stimning mayiti aeroportda sarson bo'lmasin. Hujjatlarni tayyorlash uchun pul kerak. Hammasini eshitdim. Bu pulni meni onam oldiga olib borolmadi. Hech bo'lmasa, do'stingiz mayitini ota-onasini oldiga olib borishga yordam bersin. Yo'q, qudratingdan.